Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni aktyor Aziz Rametovni san'atni tark etganlar haqidagi fikri bilan davom ettiramiz. Aktyor Aziz Rametov san'at harom emasligini ta'kidlab, agar san'at harom bo'lsa, madaniyat institutini yopib yuborish kerakligini qayd etgan. Bu haqda film.uz Instagram sahifasida ma'lum qilmoqda. San'atning etaplari bor. Ishtonsiz chiqadigan etapi bor. İnsonni yaxshilikka chorlaydigan etapi bor. San'at harom ekan, unda madaniyat institutini yopib yuborish kerak. Ular nega bemalol chiqib san'at harom ekan deyapti? San'atning qaysi etapi? Baribir san'atdasiz-ku. Musiqa harom deyapsiz-da, lekin musiqa bilan yo Rabbi deb ashillayapsiz. Baribir musiqa sadosida aytayapsiz-ku. U ham san'at-ku. Undan ko'ra chiqib o'rtoqlar, men boshqa shariatimiz, ayollarimiz iffatini buzadigan ashula aytmayman. Endi hamma aytadigan navolarim, salovatlarim yo Rabbi alaminga bo'ladi, yaxshilikka bo'ladi desa, men aytardim ha deb. Shuningdek, Aziz Rametov san'atni tark etganlardan faqatgina Jahongir Otajonovning diplomi borligi, qolganlar esa san'atga daxldor emasligini ta'kidlagan. San'atdan ketayotgan bitta Jahongir Otajonovning diplomi bo'lgan. Qolgan hech qaysining diplomi yo'q. San'atga daxldor inson bo'lmagan. Ketish kerak bo'lsa Ulug'bek Qodirovdek ketish kerak. San'atdan ketgan Ummondagi Shohruh, yana Sherzod bin. Ular san'atga daxldor inson emas. Agar ular professional bo'lganda, san'atning maqsadi nima ekanligini bilardim. San'at yaxshilikni targ'ib qilish uchun yaralgan. Iltimos, bachkana san'atkorlarga teginglar. Ular san'atkor emas. Bachkana xohlaganini qilyapti. San'at harom ekan deyapti. San'atni harom qilgan sen-ku. Qaytaraman, hozirgi san'atdan ketdim deganlarning bittasining ham diplomi yo'q, deydi Aziz Rametov. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.